Assalomu alaykum, naqd va nasiya savdo kanalimizga yana 2023 yilda ishlab chiqarilgan Travisimiz keldi. Краска lari top toza, морда lari bron qilingan, ballonlar ham yaxshi holatda. Mashinamiz benzinda, qirilgan, chizilgan joylari yo'q, rangi qora, salonlar ham аккуратный holatda. Juda ham аккуратный haydalgan, 15 398 kilometr yurgan. Bu 2023 yil Travisimizni naqdga ham, nasiya savdoga ham sotaveramiz. Nasiya savdoga Toshkent shahar, Toshkent viloyatlari bo'yicha chiqarib beramiz. Oldindan eng kami 20 ming dollar pul olyapmiz. 2023 yil Travisimiz mana sotuvga chiqdi. Kanalimizga подписка bo'lmaganlar подписка ni bosib, layk bosib qo'yasizlar. Yana ham yaxshi mashina qo'yib boramiz. O'zinglarda ham mashina bo'lsa, sota olamiz naqd pulinglarni berib.